1-yanvar kuni tunda Rossiya poytaxti Moskvaning Tekstilshik tumanida migrantlar o'rtasida ommaviy janjal yuz berdi. 1-yanvarga o'tar kechasi O'zbekistonning 3 nafar fuqarosi va Qirg'izistondan kelgan 10 nafar muhojir o'rtasida mushtlashuv kelib chiqdi. Natijada 3 kishi pichoq bilan og'ir yaralandi, deyiladi xabarda. Janjalda O'zbekistonning 2 va Qirg'izistonning 1 nafar fuqarosi pichoqlangan. Janjalga shaxsiy adovat sabab bo'lgan. Manbaga ko'ra, hodisa natijasida politsiya mojaroda ishtirok etgan 9 nafar Qirg'iziston fuqarosini qo'lga olgan. Ularning barchasi chet el fuqarosi va fuqaroligi bo'lmagan shaxs tomonidan Rossiya Federatsiyasida bo'lish rejimini buzish moddasi bo'yicha ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Ushbu modda sanksiyasi Rossiyadan ma'muriy chiqarib yuborish bilan 5000 dan 7000 rublgacha jarima solishga sabab bo'ladi.